Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana alkinlarning olinish usullari mavzusini ko'rib o'tamiz. Olinish usullarini boshladik. Birinchi reaksiya. Demak, birinchisi alkan asosida olish mumkin. Ya'ni alkanni degidrogenlab olish mumkin. Reaksiyani yozadigan bo'lsak, umumiy forma holida CnH2n+2 alkanimiz. Demak, 1 mol vodorodni chiqarib yuboradi va CnH2n tarkibli alken olinadi. Demak, hosil bo'lgan modda alken, yaxshi bilamiz. Alkenda qo'sh bog' bo'ladi. Misol yozadigan bo'lsak, mana misol yozib o'tamiz. Istalgan bir alken, misol uchun mana etan. Etandan bir molekula vodorodni chiqarib yuborishimiz mumkin. Etandan bir molekula vodorodni chiqarib yuboradigan bo'lsak, uglerodlar o'rtasiga qo'sh bog' tushadi. Demak, alkanimiz etan edi. Etan. Alkenimiz esa eten. Mana shu tarkibli. Demak, alken olindi. İkinci olinish usulini ko'rib o'tamiz. İkinci olinish usuli, demak, spirtlardan olishimiz mumkin. Ya'ni spirtlarni 140 gradus yoki undan yuqori temperaturada, demak temperaturamiz katta yoki teng 140 gradus Selsiyga bo'lishi kerak. 140 yoki undan yuqori temperaturada gigroskopik moddalar bilan, misol uchun sulfat kislota katalizatori bilan qizdirib olishimiz mumkin. Umumiy forma holda yozadigan bo'lsak, spirtlar CnH2n+1 OH bo'ladi va albatta kislota katalizatorlar ishtirokida qizdiramiz. Bu yerda sulfat kislota katalitik ta'sir ko'rsatadi, katalizator bo'ladi. Va bunda bir molekula suv ajralib chiqadi va CnH2n tarkibli alken olinadi. Demak, bu spirtlarni ichki molekulyar degidratlanishi bo'ladi. Misol yozadigan bo'lsak, misol uchun istalgan bitta spirtni misol keltirishimiz mumkin. Aytaylik, butanol 1. Butanol 1 ni misol keltiramiz. Raqamlash OH yaqin tomonidan bo'ladi. Raqamlaydigan bo'lsak, mana 4 ta uglerod bor shu uchun butanol 1. Demak, butanol 1 degidratlanadi, ichki molekulyar degidratlanadi. Butanol 1 ichki molekulyar degidratlanganda suv chiqib ketadi va birinchi va ikkinchi uglerod atomlari o'rtasiga qo'sh bog' tushishini kuzatishimiz mumkin. Birinchi va ikkinchi uglerod atomlari o'rtasiga qo'sh bog' tushadi va buten olinadi. Anorog'i buten 1 olinadi. Chunki raqamlash yaxshi bilamiz. Demak, raqamlash qo'sh bog' yaqin tomonidan bo'ladi va buten 1 ni olinganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan yana bir misolni yozishimiz mumkin. Yana bir misolni yozadigan bo'lsak, bu ushbu misol Zaytsev qoidasiga bo'ysunadi. Mana yozib o'tamiz. Aytaylik, butanol 2. Demak, butanol 2 ni degidratlasak nima bo'ladi degan savol bo'ladi. Butanol 2. Vodorodlarni qo'yib to'yintirib chiqishimizga to'g'ri keladi bunda. Bu CH3 bo'ladi, yaxshi bilasizlar. Bu CH, bu CH2, bu CH3 bo'ldi. Demak, bunda e'tibor beramiz. OH aniqrog'i. Hozir raqamlab chiqsak, 1 2 3 4 raqamladik. E'tibor beringlar, birinchi uglerodda 3 ta vodorod bor, 3-chi uglerodda 2 ta vodorod bor. Qaysi bir vodorod ketadi? Ya'ni OH qaysi vodoroddan oladi degan savolga javob berishimiz kerak. OH kam gidrogenlangan vodoroddan vodorod oladi. Kam gidrogenlangan vodoroddan vodorod oladi. Va bunda quyidagi reaksiya bo'ladi. CH3 CH qo'sh bog' CH3 mana. Va bunda buten 2 hosil bo'ldi. Buten 2 hosil bo'ldi. Demak, degidrogenlash yoki degidratlash reaksiyalarida suvning ajralishi kam gidrogenlangan uglerodddan bo'ladi. Ya'ni CH3dan emas, CH2dan bo'lishi mumkin. Ushbu qoida Zaytsev qoidasi deyiladi. Ya'ni ushbu reaksiyada, demak,
Zaytsev qoidasi asosida suv chiqib ketdi. Demak, hurmatli o'quvchilar, endi keyingi olinish usuli, ya'ni 3-chi olinish usulini ko'rib o'tamiz sizlar bilan. Demak, 3-chi olinish usuli. Demak, 3-chi olinish usuli monogalogen alkanlarni 140 gradus monogalogen alkanlarga kalish qorni spirtli eritmasi ta'sir ettirib olishimiz mumkin bo'ladi. 3-chi olinish usuli. 3. Monogalogen alkanlarga, misol uchun qaysi alkanga? Misol uchun birinchi oddiyroq misoldan boshlaymiz. Oddiyroq misoldan boshlaydigan bo'lsak, mana e'tibor qilinglar. Demak, bu moddamizning nomi etil xlorid. Etil xlorid. Etil xloridga kaliy ishqorning spirtli eritmasini ta'sir ettiramiz. Plus kaliy ishqor. Kaliy ishqorni ham spirtli eritmasi. Kaliy ishqorning spirtli eritmasini qo'shdik. Demak, etil xloridga kaliy ishqorning spirtli eritmasini qo'shadigan bo'lsak, kaliy o'z navbatida xlor bilan birikib kaliy xlor bo'ladi. Kaliy xlor bilan birikib va bitta xlor bilan bog'langan uglerodni qo'shni uglerodidagi vodorodi OH bilan bog'lanadi va suv bo'lib chiqib ketadi va quyidagi reaksiya bo'lishi mumkin. Ya'ni kaliy xlorid suv va tegishli alken. Aynan qaysi alkenligi ko'rinib turibdi? Bu eten hosil bo'lishi mumkin yoki etilen hosil bo'lishi mumkin. Eten yoki etilen hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu misolni yana yozishimiz mumkin. Misol uchun xuddi shuni o'zini hozirgiga o'xshagan CH bo'lsa, bu CH xlor, CH2, CH3 plus kaliy ishqorni spirtli eritmasi. E'tibor beringlar, yana raqamlaymiz. Galogen yaqin tomonidan raqamlaymiz va bu moddaning nomini aytishimiz mumkin biz. Demak, 2 xlor 2 xlor butan deyishimiz mumkin. Demak, bu xlor o'zi bilan birga vodorodni olib ketish kerak. Aynan qaysi vodorodni olib ketadi? Mana shu savolga javob berishimiz kerak bo'ladi. Hozir bu savolga javob berdik. Zaytsev qoidasi. Ya'ni mana bu xlor qo'shni uglerodlarga e'tibor qilamiz. Bittasiga 3 ta vodorod bor, bittasiga 2 ta vodorod bor. Vodorodni kamidan oladi deb aytib o'tdik. Bu Zaytsev qoidasi. Mana bu demak, vodorodni kamidan vodorodni olib ketadi va kaliy xlor va suv chiqadi. Va o'z navbatida qo'shboq ikkinchi holatga tushadi. Aynan qaysi alkan chiqishini mana yozib o'tamiz. Ya'ni buten 2 ajralishi mumkin. Buni nomi buten 2 bo'ldi. Buten 2. Demak, 4-chi olinish usuliga kelib qoldik. 4-chi olinish usulini demak sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Alkenlarni demak 4-chi olinish usuli sirka kislota efirlarini, aniqroq alkil efirlarini pirolis qilish natijasida bo'ladi. Harorat 400 gradus atrofida borishi mumkin. 400 gradusda bo'ladi harorat. Mana CH3 C O O C N H 2 N plus 1. Sirka kislotaning alkil efirlarini pirolis qilamiz. Demak, piroliz degani pir so'zining ma'nosi bilamiz. Olov, piroliz degani yuqori haroratda qizdirish degani. Ayni buni harorati 400 gradus atrofida bo'ladi. Piroliz qiladigan bo'lsak, demak, bunda tegishlicha sirka kislota va alken ajralishi mumkin. CnH2n tarkibli alken. Aynan misol bilan yozadigan bo'lsak, CH3 CO O, aynan misol bilan yozamiz. Ya'ni CH2 CH2 va bitta vodorodni yozamiz. Ya'ni bu alkenimizning nomi etil atsetat bo'ldi. Etil atsetat. E'tibor qilinglar, CH2 CH yozishim kerak edi, lekin tushunarli bo'lishi uchun CH2 CH2 vodorod yozaman. Ya'ni mana bu vodorod birikadi. Va bunda nima hosil bo'ladi? Ko'rinib turibdi.
Demak bunda sirka kislota. Sirka kislota va etdan ajralganligini ko'rishimiz mumkin. Sirka kislota va etdan ajraladi. 5-chi usul. Vitsinal digalogenli alkanga rux metal ta'sir ettirib olish usuli hisoblanadi. Reaksiyani yozib o'tamiz. Misol uchun vitsinal digalogen alkan. Aytaylik, mana bu digalogen alkan. Vitsinal digalogen alkan. Buni demak, nomiga keladigan bo'lsak, raqamlaymiz. 1 2 dixlor etan. 1 2 dixlor etanga rux metalini qo'shishimiz mumkin. Plus rux metal. 1 2 dixlor etanga rux metalini qo'shadigan bo'lsak, demak rux 2 ta xlorni o'zi bilan birga olib ketadi va rux xlorid hosil bo'ladi. Rux xlorid plus alkan. Ya'ni qaysi alkan 2 ta bog'i o'zaro tutashadi va eten hosil bo'ladi. Nomi eten bo'ladi. Demak, xuddi shu misolni yana boshqa keltirishimiz mumkin. Boshqa bir digalogen alkan bilan. Misol uchun mana bu digalogen alkan. Ya'ni qaysi alkan? Galogenlar yaqin tomonda raqamlash talab etiladi. 1 2 dixlor propan 1 2 dixlor propan plus rux. Demak rux bilan 1 2 dixlor propan ta'sir etadigan bo'lsa rux xlor 2 va propan chiqishi mumkin. Propan 1 yoki propan 2 deyish shart emasligini yaxshi bilamiz. Buni nomi propan bo'ldi. Keyingi 6-chi olinish usuliga kelib qoldik. 6-chi olinish usuli. 6-chi olinish usuli alkinlarni gidrogenlash bo'ladi. Demak, alkinlarni gidrogenlash. Gidrogenlash yaxshi bilamiz, vodorod ta'sir ettirish hisoblanadi. Umumiy tenglamani yozadigan bo'lsak, umumiy tenglama CnH2n-2. Bu alkin. Alkinga agar 1 mol vodorod qo'shadigan bo'lsak, CnH2n, ya'ni alkan olinishi mumkin. Misol. Demak, bu e'tibor beramiz. Alkin hosil bo'ldi. Alkan. Aniqrog'i, demak, ko'rib turibsizlar, in yenga aylandi. In yenga aylandi. Ya'ni uch bog' qo'sh bog'ga aylandi. Aniq misol asosida yozadigan bo'lsak, aniq misol asosida yozib o'tamiz. Mana misol uchun aniq misol. Bu misolda bu etin, e'tibor qilinglar, etin. Etinga demak vodorod qo'shish natijasida agar vodorodimiz 1 mol bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 1 molekula bo'ladigan bo'lsa, eten hosil bo'ldi. Eten. Ya'ni etin etenga o'tdi. Demak, keyingi olinish usuli, ya'ni 7-chi olinish usuli bu kreking. Kreking yaxshi bilamiz, alkanlar krekinglanadi. Buni demak alkanlar mavzusiga ham ko'rib o'tganmiz. Umumiy tenglama holida buni yozadigan bo'lsak, CnH2n+2 alkan krekinglanganda CmH2n+2 tarkibli alkan va CkH2K tarkibli demak alkan olinishi mumkin. Ya'ni alkandan alken olinadi. Bu yerda n tenglik m plus k bo'ladi. Buni alkanlar mavzusiga ham ko'rib o'tganmiz. Aniq misol asosida yozadigan bo'lsak, misol uchun mana C6H14 tarkibli geksan alkani. Geksan. Mana shu geksanni krekinglaymiz, bosqichli boradi. Oldin ham aytganimizdek, buni birinchi bosqichda
metanni hosil qilishdan boshlash kerak. Birinchi bosqichda metan hosil bo'ladi. Plus 6 dan ayiramiz. Metan tarkibidagi bitta uglerodni C5. Albatta alken bo'lgandan keyin umumiy formulasi CnH2n. Ya'ni 5 ni 2 ga ko'paytirsak 10 deb yozishimiz mumkin yoki 14 dan ayirish mumkin 4 ni. 14 dan 4 ni ayirsak ham 10 bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Demak, keyingi bosqich metandan keyingi alkanimiz bu etan bo'ladi. Etan plus yana hozirgida hisob-kitobni amalga oshiramiz. C4H8 bo'ladi. Keyingi bosqich C3H8 bo'ladi plus alkanimiz esa C3H8 bo'ladi. Xo'sh, undan keyingi bosqich C4. Demak, C4H10 bo'ladi. A keyingisi bo'ladigan bo'lsa C2H4 bo'ladi. Undan keyingi bosqichga yaxshilab e'tibor qilinglar. C5H12 bo'lishi mumkin. Alkenimiz ayiradigan bo'lsak CH2 qoldi. Demak, diqqat qilamiz. CH2 tarkibli alken bo'lishi mumkin emas. Demak, oxirgi bosqich bormagan bo'ladi. Umumiy hisobda bosqichlar soni 1 2 3 4, ya'ni 4 ta bosqich. 4 ta bosqich, ya'ni 4 ta reaksiya bordi. 4 ta bosqich bordi. Demak, birinchi bosqichda alken va alken hosil bo'ladi va shu tartibda hosil bo'lishi davom etsa 4 ta alken va 4 ta alken olindi deb qarash mumkin. Demak, olinish usullarini umumlashtiradigan bo'lsak, birinchi usul alkanlarni, demak, degidrogenlab bo'ldi. Ikkinchi usul spirtlarni degidratlab, ya'ni suv chiqarib yuborib, yaxshi bilasizlar 140 yoki undan yuqori temperaturada deb aytib o'tdik. Uchinchi usul monogalogen alkanlarga kaliy xlorning spirtli eritmasini ta'sir ettirib. Albatta, spirtli degan joyiga diqqat qilishimiz kerak. Suvli bo'lsa, spirtlar olinishi mumkin. 4-chi usul sirka kislota alkali efirlarni 400 gradusda pirolis qilib, ya'ni yuqori haroratda qizdirib. 5-chi usul vitsinal degalogen alkanlarga rux metali ta'sir ettirib. 6-chi usul alkenlarni gidrogenlab. 7-chi usul alkanlarni krekinglab.